Voy, nega yo'qolaman? Voy. Jinniroqmisiz? Faros. Voy, siz hani Nilufar Hamidova kekschi opamidingiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Opa, siz kekschi opamidingiz? Xo'sh. Har kuni keks qilishga charchab qolmaysizmi? Kecha ham ana futbolni komandani ko'rdim. To'rtta golim bor mani deb chiqibsiz. San nima demoqchisan? Yo'q, hech nima Har kuni demoqchi emas. qilishga Sizdan bitta charchamayman. ichiluvchi. Esing joyidamisan? Onging ketganmisan? Yo'q, San unaqa boshqa emas. bola nimaga keksga qiziqyapsan o'zi? Endi opa, siz keks demoqchi. Keyin man ichib o'tiraman. Ha. Ha, yo'q. Ha, Opa, keks tema olib chiqqaningizdan keyin nima qilish kerak nima endi? qilish kerak? Hech narsa qilish kerak emas. Shogirdlaringiz ham bormi keksda? Senga tegishli emas u tema, tushunarlimi? Ha, yo'q. Sizdan maslahat so'rab ketyapman-da. Bir Maslahat har kuni so'rama, boshqa har kuni narsa. yaxshimi yoki kunorami? Voy, блядь, долбоёб, sen tushunmayapsanmi gap? Yo'q, sizni gapingizni tushunyapman, чётко tushunyapman, opa. Birinchidan choyimni iching, indamadim. Ha, xo'p. Ikkinchidan keks haqida so'rab yotibsan, Ha. долбоёб. Hozir chiqmaminda. Opa, Sen chiq tashqariga, bu yoqda uch urushmang. oldingizga yopib qo'ying, uyalib ketyapman. San uyalsang qarama. Tushunarlimi? Man Nima gapingiz bor, opa? Hech qanaqa gapim yo'q. Bor, yo'qol. Voy, nega yo'qolaman? Voy, Sen bunga tegmagin. jinniroqmisiz? Faros. Voy, farosatingiz bormi? Bor farosatmanda. Hamma narsa bor. Nima demoqchisan? Voy, Nima demoqchisan? O'zingni bos, tushundingmi? Akkan qilib opa. Menga qarang, sizda o'zi farosat. Choyimni ichding, suvimni to'kding. San dedim man to'kdim. Voy, bo'ldi, opa, jinniroqsiz. Sen Menga o'zing qarang. tushunasan. Menga keyingi safar bunaqa Hamma yog'imi? kelmagin, tushunarlimi? Ha, yo'q, menga qarang. Madaniy ma'rifatdan bunday dars o'tib qo'yadigan bitta odamni ashulachini bilasizmi? Yulduz Usmonova deganni yoki bilmaysizmi? Xo'sh. Xo'sh, o'shani sizga bitta zo'r ashulasidan qo'yib beraman. Fahm farosatingiz yoniga yana qo'shimcha bo'ladi. Yulduz Usmonova deb bitta tashlasangiz jim turing. Sen o'zingga fahm farosat kerak. Nima, bo'l. Mana 1 sekundda chiqarib beradi, eshitib turing mana. 1 sekundda chiqarib beradi ana. Yana bunda effektlar bor. 8lik konsert qo'yadi. Konsert varianti bitta eshiting. Zo'ru? Ha. Ne qo'ling titrayapti? Нормально. Qo'rqib ketdim-da sizdan. Ko'rsat нормально. Yana unda Instagram, TikTok, Facebook bormi? Xo'sh. O'shandan любой videongizni MP3 bilan скачать qilsangiz bo'ladi. Eng muhimi без подписка. Buni nomi Sovet Insta Bot. Men unda Nima beraman. bo'ladi? Keyin kiyimni olib berasiz. Menga qarama, asabimga o'ynayapsan. Ha, bo'l, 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 bo'l. Ular indamasdan ular. Ha. Unga rozi bo'ldim. Ha.